Salom do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali. Bugun UFC olamida yana oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta Dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Men bo'lsa boshladim. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. UFC'nin topu yengil vazni Michael Chandler Islam va Oliveira jangida nega Islam favorit ekanligini hali ham tushunmayapti. Uning gaplari. To'g'risini aytsam, odamlar nega doim Oliveira imkoniyatlar kam deyotganini tushunmayapman. Islam Makhachev bu yangi Habib deyishmoqda. Ya'ni Habib nima qilgan bo'lsa, u ham shu ishni qilar ekan. Biz Islam mag'lub bo'lganini ko'rganmiz. Ya'ni u nokaut bilan mag'lub bo'lgan. Siz o'ylaysizki, hozir UFC'da bo'lmagan odam Islamni nokaut qilgan bo'lsa, chempion Oliveira bu narsani qila olmaydimi? Bu ahmoqlik. Ba'zilarida aynan shu sababdan bu sportni muxlislaridan hayron qolaman. Albatta ularni yaxshi ko'raman. Ammo ular undan oldin jangchilar nima qilganini esdan chiqarib qo'yadilar. Ammo agar solishtirsak, Oliveira va Makhachev kimlarni mag'lub qilishgan? Agar solishtirsangiz, bu savolga javob topasiz. Ha, Islam toza udarniklar bilan jang qilgan, Hooker Bobby Green'ga qarshi yaxshi jang o'tkazgan. Ammo bu bolalarga hurmatli ko'rsatmoqchi emasmi? Ammo ularning kurashi juda ham past darajada edi. Islamni faqatgina o'ziga o'xshagan universal mag'lub qila oladi. Chunki bu yerda Oliveira uchun qiyin narsani ko'rmayapman. Setkan oldidagi klinchmi? Ammo Oliveiradagi bolani sen qanchalik ko'p ushlab tura olasan? Bu qiziqarli jang bo'ladi. Ammo men hali ham Charles Yutar deb o'ylayman, deb aytib o'tdi Michael Chandler. Albatta, do'stlar, Michael Chandler bu jangga hamma tomonlama o'zining fikrini bildirdi. Do'stlar, bunga qo'shilasizmi yoki yo'qmi? Ammo boshqa tomondan faktlarga qarasak, har raqib tomonidan Islam Makhachevni top raqiblari yo'q, lekin u UFC'dan bu narsani ola olmagan-ku. U o'zi xohlaganingizni bering degan, ammo u bilan jang qilishga hech kim rozi bo'lmagan. Shu sababdan do'stlar, bu yerda bir narsa deyish qiyin va oxir-oqibat men ham 50-50 deb o'ylayman. Sizning fikringizni pastda o'qiyman, do'stlar. Bu paytda bo'lsa UFC'ning bo'lajak yulduzi Shon O'Malley Piotr Yangeni trash talk qildi. Uning gaplari: "Odamlar menga imkon bermayaptilar. Bu qiziqarli. Hamma emas, ammo ko'pchilik. Bu meni g'alabamni yanada yoqimliroq qiladi. Bilmadim, juda qiyin bo'ladi. Katta ehtimol bilan faoliyatimdagi eng qiyin va yorqin jangim bo'ladi. Chunki menda bunday kuchli udarniklar bo'lmagan. Kim biladi, balki Piotr qo'rqib ketar va meni parterga o'tkazar. Bu juda ham g'alati bo'lardi, chunki men u bilan yaqin jangda jang qilmoqchiman. Chunki Piotr, agar buni ko'rayotgan bo'lsang, qo'rqoq bo'lma. Kel, stoykada jang qilamiz. Odamlar buni ko'rmoqchilar. Bu jang natijasi haqida nimadir deyish qiyin. Men buni tushunaman. Albatta, men uni o'chirib qo'ymoqchiman. Ammo o'sha vaqtning o'zida men raqibimni har doim ruhan yo'q qilishga harakat qilaman. Meni Muniz bilan jangimni eslasangiz bo'ladi. U jang qilmoqchi emas edi, shu sababdan bahona topdi. Piotr ham bunday bo'ladi deb o'ylamayman. Bu bolani ruhan sindirish qiyin. Ammo bunday bolalarni ham yo'q qilsa bo'ladi va bu narsani ko'rsatmoqchiman, deb aytib o'tdi Shon O'Malley. Bu paytda bo'lsa Frensi Ngannu o'sha afsonaviy murabbiy Fernando Lopes Hamza Chimayev haqida fikrni bildirdi. Hamza Chimayevda sinmaydigan ruhiyat bor. Men hayotimda hech qachon bunday jangchini ko'rmaganman. Ya'ni sen shunday vaziyatdasanki, vazn ko'rsata olmading, ammo chiqib kulib hamma effekt ko'rsatmoqdasan. Bu aqlsiz, bu mag'lub bo'lmaydigan ruhiyat. Bundan tashqari, uni jismoniy xususiyatlarini qo'ysak, men o'ylaymanki, u boshqa vaznlarda ham chempion bo'ladi. O'rta vaznda kim bor? Izraelda Sanyam, Izraelda Sanyamga nimadir ko'rsata oladi deb o'ylamayman. Chimayev uni kurashi bilan yo'q qilishi mumkin, deb aytib o'tdi Fernando Lopes. Bu paytda bo'lsa UFC afsonasi Jose Aldo o'zini ikkinchi farzand tug'ilishi munosabati bilan faoliyatini yakunlashga qaror qildi va UFCga bu narsa haqida xabar berdi. Endilikda Jose Aldo rasman faoliyatini yakunladi. Eslatib o'taman, uni yoshi 36da va eng yengil vazn uchun faoliyatini tugatish uchun yaxshi yosh bo'ladi. Bundan tashqari, do'stlar, aytib o'tishim kerak, aynan Conor McGregorga mag'lubiyatdan keyin Jose Aldo faoliyati yomon tomonga o'zgarib ketdi. Uning rekordi svetofor boshlangan va endilikda faoliyatini yakunlashga qaror qildi. Albatta, do'stlar, Rio de Janeiro qirolini biz esdan chiqarmaymiz. Siz ham xuddi shunday o'ylaysiz. Bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Bu haqda do'stlar, o'zingizning fikringizni bildiring. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shunday. Yoqamiz like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Prosmotr uchun hammaga rahmat.